sizni qiziqtirayotgan va qiynayotgan barcha savollarga UzReport TV'ning faizli tong ko'rsatuvida har dushanba, chorshanba va juma kunlari jonli efirda moliyaviy savodxonlik loyihasida bank sohasidagi malakali mutaxassislar tomonidan javob olishingiz mumkin. Loyiha hamkorlari: O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki, Ipak yo'li banki, Sanoat qurilish banki, Humo to'lov tizimi, Turon banki, Xalq banki. Qahvani olib ketishdi. İçib olganmidingiz o'zi? Yo'q. Azizlar, eslatib o'tamiz, bugun moliyaviy savodxonlik sahifasi hozir o'zidayoq efirga uzatilyapti va bizda mehmon bor va bugun ham siz azizlarni, butun xalqimizni moliyaviy savodxonligini oshirishga birgalikda harakat qilamiz va ijozatingiz bilan bugungi mehmonimizni tanishtirib o'taman. Xalq bankidan tashrif buyurganlar, Chakana biznes departamenti direktori Sardor Xolmurodov kelganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va bugungi mavzumiz ko'pchilikka qiziq va oxirgi paytlarda ommaga aylangan va biz reklamalarda ham ko'rishimiz mumkin ta'lim krediti haqida va xotin-qizlarga mavjud imtiyozlar va imkoniyatlar haqida gaplashar ekanmiz. Kim uchun bu mavzu qiziqarli bo'lsa, ekran qarshisiga yaqinroq keling, chunki ko'pgina savollarga birgalikda hozir javob olamiz. Men nazarimda bu mavzu bugungi kunda juda ham aktual. Chunki baribir o'sha shartnoma deymiz, kontrakt deymiz, o'sha o'qiyotgan vaqtda kontrakt asos, shartnoma asosida o'qiyotgan talabalar uchun baribir o'sha summani to'lash hamma bilim olishni xohlaydi, lekin hammada ham bir vaqtni o'zida aynan shartnoma pullarini to'lash uchun imkoniyat mavjud emas, lekin bugungi kunda tan olib aytishimiz kerak, haqiqatan ham o'sha yangi O'zbekistonda juda ham yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi. Misol uchun bir vaqtni o'zida bir nechta universitetlarga imtihon topshirish, bundan tashqari universitetlar soni avtomatik ravishda juda ham ko'paygani, bu degani avvallari bir o'sha sanoqli bir 10 ta deylik, men endi to'liq sonini bilmayman. Men endi aytayman, 10 ta deylik, faqat shu 10 taga topshirish mumkin. Boshqa universitetlar yo'q edi. Bugun ularni soni ham oshdi. Tanlov imkoniyati cheksiz darajada deb bemalol ayta olamiz va eng asosiysi o'sha katta muammo. Misol uchun o'z bilimi bilan o'sha shartnoma asosida o'qishga qabul qilingan talaba qaysidir ma'noda, ya'ni abituriyent deymiz, qaysidir ma'noda o'qishni xohlaydi, lekin pulni to'lashga imkoniyati yo'q. Va bugungi kunda o'sha yangi O'zbekistondek davlatimiz rahbari olib borayotgan dono siyosatlari samarasi o'laroq buni ham yechimi topildi. O'sha jahon standartlardan kelib chiqqan holda, o'sha dunyoning barcha rivojlangan mamlakatlarida ta'lim krediti mavjud. Va bu borada O'zbekistonda ham mana yaxshi ishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari aynan xotin-qizlarga berilayotgan e'tiborni biz alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak va ularga berilayotgan nafaqat o'sha kreditlar, balki imtiyozlar ham bugungi kunda juda ham katta desak, menimcha adashmagan bo'laman va bu haqda Sardor aka endi to'liq o'zingizdan ma'lumot olsak, menimcha tomoshabinlarga har holda bizni aytgandan ko'ra sizni aynan mutaxassisni aytgan gapi haqiqatga yaqinroq. Xuddi shunday, Ibrohim aka, to'g'ri aytdingiz. Mana hurmatli prezidentimiz tomonidan 2021-yildan boshlab o'sha ta'lim krediti yangi shakl, yangi shakl asosida ajratilishi boshlandi. Bu yerda talabalarga, o'qishga qabul qilingan talabalarga, o'sha oliy ta'lim muassasalariga, davlat va nodavlat tashkilotlariga o'sha talabalikka, talabalikni kunduzgi, sirtqi va kechki bo'limlariga, bakalavr va magistratura ta'lim shakliga qabul qilingan talabalarga ta'lim kreditlari ajratib boryapmiz. Bunda muddati o'qish davrini inobatga olgan holda 6 oy va 7-chi oydan boshlab 7 yil mobaynida qaytaradi. Agar misol qilib oladigan bo'lsak, hozirda oddiy davlat o'sha ta'lim muassasasida kontrakt to'lovi 10 million deb oladigan bo'lsak, o'rtacha 10 million deb oladigan bo'lsak, o'g'il bola mana talabalarimiz oyiga 10 millionga 125 ming so'mdan foiz to'lashadi. Faqatgina foiz to'lab boriladi. Bu 4 yil, misol uchun, birinchi kursga tavsiya qilingan talabalar 4 yil 6 oy davomida 125 ming so'mdan to'lanadi. Bu hozir haligi biz stipendiya deymiz, u qancha? Men stipendiyadan ham kam, adashmasam. Stipendiyadan ham kam. Stipendiyadan ham kam de, endi kechirasiz. Bizni vaqtimizda, biz o'qigan vaqtda biz haligi qiynalib pul topardik-da, qarz olardik, to'g'risini aytaman, men bekitib o'tiraman. Men ham o'sha kontrakt asosida o'qiganman. Men ham kontrakt asosida. Azgina pul berib turib, kontraktni to'lashimiz kerak. U ham pul berayotgan odam bilasiz qanaqa beradi.
Ve hazır hesaplar ki eğer o alayotgan stipendiyamızı bir uçtan biri deylik, endi men aniq bilmayman hozir qancha. Mening nazarim shunaqa bo'lish kerak. Uçtan birini siz shartnomaga o'sha kontraktni foizini to'lashga ishlatsangiz, menimcha bu bundan yaxshiroq men bir bu hozir umumiy kredit haqida gapirdingiz, to'g'rimi? Lekin ayol va xotin-qizlarga yana ham ko'proq. Yo'q, hozir aytayaptilar yigitlarga aynan haqida. Biz o'tamiz hozir. Ha. Endi ayollar va qizlar nomi bilan ikki bo'linib o'tiramiz. Ha. U tomondan, bu tomondan. To'g'ri, o'zi ta'lim krediti shundoq imtiyozli shartlar asosida ajratilganiga qaramasdan xotin-qizlarimizga, mana shu hurmatli xotin-qizlarimizga o'sha yanada qulaylik yaratish maqsadida umuman foizsiz. Yani foizsiz deganim qanaqa, foizli banklar 14 foizdan xotin-qizlarga ajratadi ta'lim kreditini, lekin o'sha foizlarni Moliya vazirligi huzurida ta'lim kreditlarini moliyalashtirish jamg'armasi tashkil qilingan, o'sha jamg'arma tomonidan hisobidan qoplab beriladi. To'y kompensatsiya qilib beriladi. Nima demoqchiman? Bu yerda misol uchun birinchi kursga qabul qilingan talaba xotin-qiz 4 yil 6 oy davomida 1 so'm pul to'lamaydi. Bank umuman. Ayollar, qizlar o'qishga shoshilamiz agar sizda mana shunday orzu, ayrim moliyaviy qandaydir yetishmovchiliklar sababli armon bo'lib qoladi deb o'ylagan bo'lsangiz, buni ham yechimi. Eng qizig'i o'qishni hech qachon kechib bo'lmaydi, hali ham kech emas va bunday imkoniyatlardan faqatgina foydalanish kerak. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. O'qiysanmi? O'qi. Tayyorlan, o'qishga kir. Agar shartnoma yoki o'sha kontrakt asosida qabul qilinadigan bo'lsang, mana sharoit foydalan. Xalqimiz o'qimishli bo'lishi uchun iloji boricha harakatlar qilinyapti. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Endi mana shu kreditlarni olish shartlari qanaqa bo'ladi? Shartlari oddiy. O'sha o'qishga tavsiya qilingan talabalarga oliy ta'lim tashkiloti bilan tuzilgan kontrakt shartnoma, pasport nusxasi. Nusxasi. Ve o'sha kafillik, kafillik pasporti bilan kimdir kafillik berish kerak. Albatta. O'zlarining nomlariga olishadi, ota-ona nomiga emas. Yo'q. Yangi tizim asosida faqatgina talabani o'ziga, o'zini nomiga kirit ajratiladi. Ota-onasi yoki yaqin qarindoshlari, umuman do'stlari nima kafil bo'lishi mumkin. Ayol kishilarda ham xuddi shunday. Ayol kishilarda ham xuddi shunday shartlar. Endi savol shu o'rinda yana bitta savol tug'iladi. Istalgan yani qandaydir bir misol uchun 100 tadan 70 ta degan narsa yo'q. Misol uchun 100 ta keldi, 100 ta odam bemalol o'sha talaba o'sha kontrakt pulini to'lash uchun o'quv kreditini olishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunday, faqat bitta istisno qanday holatda ko'riladi? Bitta joyi bor. O'sha o'qishga, ya'ni oshirilgan, tabaqalashtirilgan o'qish turi bo'yicha o'sha o'qishga tavsiya qilingan talabalarga birinchi yil uchun ta'lim krediti ajratilmaydi. Ya'ni super kontrakt. Ha, super kontrakt. Faqatgina super kontraktga ta'lim krediti ajratilmaydi. Bunda ham agar birinchi kursini talaba o'zi to'lasa, o'zini hisobidan keyingi yillarda mana shu imtiyozli ta'lim kreditimizdan foydalanishi mumkin. Ha, demak baribir u foydalana oladi. Albatta. Faqatgina o'sha 1 yillik imtiyozdan foydalanadi. Oddiy talabalar misol uchun o'sha 4 yillik imtiyozdan foydalansa, super kontrakt asosida o'qishga kirganlar o'sha bizning tilimizda DP deylardi, va DP. DP deylardi. DPmisan degan savol bor edi. O'z oktyabrda kirib keladi-ku bunaqa, ha, DP kelyapti derdik. Dополнительный biz qisqa qilib DP derdik. Demak DP bo'lsa o'sha super kontrakt asosida o'qishga kirgan bo'lsa bir yil o'zi to'laydi, lekin undan keyin baribir o'sha ta'lim kreditini olish huquqiga ega. Albatta. Albatta. Bu bo'yicha endi ruxsat bersanglar, o'sha iste'dodli aktyorimiz Erkin Bozorov bilan hamkorlikda rolik olganmiz. Xalqbank tomonidan olingan chiroyli 8 daqiqalik rolikimiz bor. U nima haqida qisqagina ma'lumot bersangiz endi? Ta'lim krediti haqida, o'sha ayollarga berilayotgan imtiyozlar haqida. Endi ko'rsangiz juda ham qiziqarli, mazmunli chiqqan. Yanada tushunarli bo'ladi. Yanada ko'p savollarimizga o'sha yerdan ham javob olsak bo'ladi. Sherzod Umarov, motor. Endi nima qilamiz? Nimani nima qilamiz? Ko'z kesin, to'y qilamiz. Sochlar qo'ymayapti. Asinim ko'rmayapti. Hali o'qiyman deyapti. Otangga aql o'rgatma. Men bitta gapiraman. Nimaga baqirasiz? Bobomni uyg'otib yuborasiz. Uyg'onsinlar, ko'rasiz. Bobong qattiq pinaydi. Sezmayapsanmi, xurrakda? Charchagan bo'lsa kerakda. Qariga uyqu yermaydi.
kuchiyam ketgan bilakdan. Bu yoqqa men aytganim bo'ladi. Bobonga ikkita gap ko'p, bitta gap kamday hozir. Sog'lig'i ham ketgan bazor. To'yga bo'ladi rozi. Tursalar so'raymiz hozir. Baribir singlim norozi. Gap boshqa chiqdilaring toza. Bu yoqqa o'zim qozi. Kuzda to'y, tamom. Gap shu, ob shu. Bobom turdilar. Sog' bo'ling. Rahmat, bor bo'ling o'g'lim. Tushimga it kiribdi. Akilaylari uyg'otdi. Meni ishlarim bor bo'pti. Qimirlama. Tek o'tir. To'y bo'lyapti deb eshitdim. Sovchilar kelyapti eshikdan. Quda bo'lmish, katta ishda. Xullas maslahat pishdi. Yetib bormasdan qishga to'y qilamiz deyishdi. Qizing nima deyapti? O'qishini o'ylayapti. Har kuni yig'layapti. Nechtasi o'qiyapti? O'qib nima bo'lyapti? Qiz bolaga qismat shu, o'qish qochmaydi. Ab shu, hali ham tuzalmabsiz-ku. Oy, menga achinmasan. Senda ular tuzalmasa, ahvolimiz mana shu. Ahvolimizga nima qipti? Ahvolinga o'sha. Ayolga qismatmish, ha? Bittalar so'yardim-ku. Ko'pda senda ular hozir. Qismat berguvchi o'zi. Sen kim bo'psan, ha? Qozi. Ayol singil, yor, ona. Mehribon qiz, parvona. Nevaralarga momo. O'qsa nimasi yomon? Hozir buzilgan zamon. Zamonni tinch qo'y, hayvon. Zamonni buzgan senlar. To'y bo'lsa yotib yeysanlar. Choyxonadan kelmaysanlar. Qizingni o'qitishga yo'qsa yaramaysanlar. Ayol o'qimishli joyda kelajak avlodga foyda. Chunki farzand degani ko'proq ona bilan-da. O'g'ling bolaligida biron marta o'tirib birga dars qilganmisan uyda? Ota degani daydi, pul topib yuraveradi. Bola ilk sabog'ini onasidan oladi. Ona ilmli bo'lsa, bola ilmli bo'ladi. Singlingni chaqirindi. Ko'rdim, yig'lab yurgandi. Banka yopayotgandi. Bank dedingizmi? Nima xizmat? Banka dedim. Banka emas. Demak, murojaat menga emas. Xo'p, bugun ishlarim kam emas. Yaxshi qolinglar. To'yni qo'yib turinglar. Avval o'qishni tugatsin. Yana 3 yil kam bor. Nima keragi bor? Qiz bolaga o'qishni. Tikishmi yo to'qishmi, hunar o'rgansa bo'ldi-da. Siz ham omonat banda. To'y ko'rib qoling deyman-da. Farosat bermasa ham senga, Xudo umr berar menga. Ajoling o'z tilingda. Chakagingni yumginda. Borib sovchilarga ayt. Ming vallomat bo'lsayam, avval o'qish, to'y keyin. Tushuning, menga ham qiyin. Pulim qolmagan bir tiyin. Kontrakt oshyapti yil sayin. To'la olmayapman, xo'pmi? Nima, mani bankim bormi? Har oy pul tug'adigan. Hoy, hoy, sekin, baqirmang. Sizmi bankni chaqirgan? Dardingizni ayting qani. Bo'ling, xalq kutyapti mana. Ishi bitmagan hali qanchani. Aralashmay tur, saney. Demak, kontraktga puling yo'q. Lekin maishatsiz kuning yo'q. Pul emas, vijdoning yo'q. Bu issiqda choy ham yo'q. Ichsangiz suv bor. Mana. Sen bola o'zi kimsan, ha? Tanimadingizmi? Bankizman. Xalq banki xizmatingizda. Nima muammosizda? Bu qallob vijdonsizda. Dunyo qarash muammo.
Kız okuydu, talaba. Okuş bitmezden avval, toyqalarımız tambal. Pulim yok, kontrakt kımmat. Men nima ekan deyman. Xalq ichida yuribmiz, muammoni ko'ryapmiz. İlimge ihtiyaç boyiz, ta'lim krediti beryapmiz. Ayollarga befoiz. Eshitdingmi? Befoiz. O, mana bu surpriz. Bakalavr, magistr, xoh 4-chi kurs bo'lsin. Ta'lim krediti hammaga. İmtiyoz ayollarga. Magistratura shundoq ham tekin. Xususiy deb o'qsa lekin, xalq banki to'lab beradi. Ayol ilimli bo'lgan joyda kelajak avlodga foyda. O'lma. Barakalla o'g'lim. Ha, xo'p. Gapinglar to'g'ri. Men ham eshitinglar, xo'pmi? Men lafz qilgan odamman. To'yga xo'p deb qo'yganman. Yigitni so'zi singuncha, ho'kizni shoxi sinsin. Shunaqa gap bor eskitdan. O'zingchacha to'kissan. Sen yigitmas. Ho'kizsan. Shoxingni sindiraman. Avlodimni ilmdan judo qilmoqchimisan? Kesib tashlaymi? Gapni eshit. Qadimda ulug' bobolar o'tgan. Fatihda hamda ilmda. Sababi esa bunday. Otada iymon bo'lsa, onada ilmdan ziyo. Eng buyuk avlodlarga guvoh bo'ladi dunyo. Avlodimni aynitma. Ajal topasan ittay. Soqqani sana qurtday. Qancha to'lashim kerak oy? Bir so'm ham to'lamaysiz. Sizga og'irligi bo'lmaydi. 4 yil Xalq banki to'laydi. O'qish bitgandan keyin, ishga kirgandan keyin, 6 oy o'tgandan keyin o'zi to'layveradi. Xullas, shunaqa yangiliklar. Xalq kutyapti. Yaxshi qolinglar. Bizga ma'qul bo'ladi. Tarvuzni olgin, o'g'lim. Gapirsa hali gap ko'p. Quloqingga qo'y, shapkor. To'y degan mojaroying otamgacha bormasin. Yoqsa uchov o'lamiz. Gap! Shu yerda ko'milsin. Amin. Yoshlar ilmli bo'lsin. Super. Iste'dodli aktyorimiz Erkin Bozorov tomonidan ularning ishtiroklarida yordam tariqasida ishtiroklarida suratga olingan Xalq banki buyurtmasiga binoan nihoyatda ajoyib rolikni ko'rdik va ushbu rolik orqali menimcha ko'pgina savollarga bittada javob oldik deb o'ylayman. O'ziga xos bir anoyi hozir qo'shinxonada aytdim, masal ko'rinishda bir ninachi va chumoli bo'lardi-yu. Milliyligimiz ham furib turibdi. Ninachi va chumoli degan masal bo'lardi, o'shani biz hozir xuddi u yerda ham o'sha har bitta ishni o'zini vaqtida qilish kerakligi to'g'risida aytilgan bo'lsa, bu yerda ham xuddi shu kabi, bu yerda barchasi ochiq, oydin qanday ko'rinishda bo'lish kerakligi meni tushuntirib berildi. Men nazarimda ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Haqiqatan ham o'sha 1 so'm to'lamasdan bemalol kredit olish va qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, haligi bugungi kunni eng balosi hisoblangan korrupsiyadan uzoqroq tanish bilishchilik degan tushunchalardan uzoqlashgan holda har bir fuqaro bemalol bugun aynan mana shu ta'lim kreditidan foydalana olishi, buni o'zi juda ham katta natija. Albatta. Boshqa birovlarning yordamiga muhtoj bo'lmasdan o'zlarini o'zlari eplashlar. Va eng qizig'i menga juda ham bir yoqqan tomoni, o'qishni bitirib, ertaga ishga kirganidan keyin to'laydi. O'zi to'laydi degan joyi ham, ungacha 4 yil vaqt davomida Xalq banki to'lab beradi degan gaplari, bu bugungi kunning haqiqati va bugungi kunni aynan ta'limga berilayotgan e'tibor va kelajakda bu e'tiborni yutug'ini bugundan aynan ko'ra bilish va harakatini qilish degani. Va haqli ravishda
istagan inson bugun qanday bo'lishdan qat'iy nazar ta'lim olishga haqli va imkoniyati bor degan tushunchani ochiq-oydin hozir mana shu rolikda biz ko'rdik. Yana bir yaxshi gap yoqdi menga. Endi ayollar nomidan gapirib qo'yay mana. Ayollarni qiz bolani o'qigan o'zi nima kerak deganlarda zo'r javob bo'ldi. Tug'ilayotgan farzand ko'proq ona bilan bo'ladi. Onani bolani qanaqa tarbiya qilish onani savodxonligiga bog'liq degan gap juda ham to'g'ri deb hisoblayman. Nima uchun kerak degan savolga shunaqa javob berish mumkin. Hattoki o'sha ayol kishi keyinchalik ishlamasdan uyda o'tirganda ham o'qimishli bo'lganda albatta. Tug'iladigan farzandini tan olish kerak. Mana qaysi yo'nalishda o'qigan bo'lishdan qat'iy nazar misol uchun biz erkaklar ishda bo'lamiz-da. To'g'ri. Va uyda matematikani kim qiladi? Ona. Ona. Tarixni kim o'qitadi? Ona. Ona tilida bir kim o'qitadi? Ona. Endi kechirasiz, onani o'zi hech narsa bilmagandan keyin bola bilan men qara o'g'limsan, menimcha o'zing yaxshi bilasan, o'zing bilib qo'yurgan. Yaxshi. O'xshadi. Erta ikki olib kelsa boshlanadi. Nimaga ikki oldingiz? Oy o'z yordam bermaysiz o'zingiz. Bu shunaqa holatlardan uzoqlashish. Kamida bu, kamida. Lekin bugungi kunda ko'ryapmiz. Ishbilarmon, tadbirkor, hattoki o'sha davlat tashkilotlarida faoliyat yuritayotgan ayollarimiz, ularga berilayotgan e'tibor bugungi kunda haqiqatan tahsinga loyiq. Ochig'ini aytamiz. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim, hurmatli talabalarimizga. Oliy ta'lim vazirligi tomonidan mana 5-yanvardagi xati bilan dastlabki to'lovni to'lash 20-chi o'sha joriy yilning 20-yanvariga qadar uzaytirildi. O'shaning uchun hurmatli talabalar, shoshiling. O'sha Xalq bankimizni o'zingizga yaqin bo'lgan filiallariga murojaat qilsangiz, o'sha barcha yuqorida aytib o'tilgan hujjatlar bilan ta'lim kreditini sifatli va tez bir kunda ajratib beramiz. Demak, aytmoqchisizki, birinchi o'sha 50%ini endi yanvarga to'lash. Xuddi shunday. Hayot qanaqa gullaydi. 20-yanvargacha. Oktyabrgacha bizda to'lamasangiz yoki o'qish kirganda 15 kun ichida to'lamasangiz, shuncha repetitorga qatnaganingiz, shuncha harakatingiz ttt bo'lardi. Sizga tushuntiramiz. Ttt degani bu tugadi degani. To'g'ri. Avval shunaqa edi, 15 kun ichida to'lash kerak edi. Bo'lmasa talabalar safidan chiqarilardingiz. Talabalik nimaligini tatib ko'rganlar o'tirishibdi-da oldingi zamonda. Biz bilamiz-da, yaxshi. Hozir yanvargacha imtiyoz juda ham zo'r. Yana nima yangiliklar bugungi kunda aynan mana shu yo'nalishda ishlab chiqilyapti yoki nima yangiliklar kutilyapti Xalq bank tomonidan? Endi yangiliklar deydigan bo'lsak, biz o'sha Moliya vazirligini ta'lim kreditlari .mf.uz portali bor. Ular bilan integratsiya qilganmiz bizani serverlarimizni. Scoring tizimimizni endi talabalar ta'lim kredit olish imkoniyatini ola oladimi o'shani masofadan turib o'sha platforma orqali o'zini danilarini kiritadi. O'tta hamma narsa o'zi avtomatlashtirilgan. Qayerga o'qishga qabul qilindi, nechinchi kurs, qaysi o'quv tashkiloti, kontrakt summasi qancha va kafilli ma'lumotlarni kiritsa, bizda bemalol o'sha 2-3 daqiqada scoring qilinadi va unga javob qaytariladi. O'sha siz scoringdan o'tdingiz va yaqin 10 kun ichida o'zingizga yaqin bo'lgan Xalq bankining filialiga murojaat qiling deyiladi. U talaba уже сразу o'sha Xalq bankining xohlagan filialiga uchraydigan bo'lsa, u yerda уже danilari bor bizda. Ortiqcha dani hujjatlari kerak. Hujjatlari bilan olib, hujjatlarni olib keladi, faqat asl nusxalarini. Asl nusxalarini. Faqat qaytadan scoring qilinmaydi, сразу raspechatga o'sha nima qilib qo'l qo'ydirib, bir kun ichida. Bir kun ichida ajratib beramiz. O'tgan safar scoring nima degan aynan savol bo'lgan bizning mavzumiz va scoring haqida ma'lumot berganmiz. Xuddi bu har safar dars o'tilayotganga o'xshaydi. Demak, scoring bu o'sha insonni umuman kredit tarixini ochib, u haqida endi talabani kredit tarixi bo'lishi mumkin emas-ku, u yoshlar. Yo, o'zi umuman kredit olganmi, yo'qmi, bu haqida ma'lumotlar yo'q. Talaba qancha, necha yosh? 16 yosh bo'ladimi? Endi to'g'ri, misolchi 2-kurs, 3-kurs talabalarimiz bor. Shu savolim ham bor. Keyin bermoqchi edim. Xo'p, aytmoqchi edim, gapingizni bo'ldim. Ya'ni mana birinchi kursda o'zim to'lay oldim, ikkinchi kurs to'lay oldim, uchinchi, to'rtinchi kurslarda qiynalib qoldim. Aynan mana shu talabalikni o'rta davrlarida ham borib kredit olish mumkinmi? Albatta. Bemalol. Albatta, boshidan deg.
Değerli barchamiz kundalik xaridlarni amalga oshiramiz. Biroq siz navbatda kutish, kassir pulingizni sanab olgunga qadar qancha vaqt sarflashingizni hech o'ylab ko'rganmisiz? Humo kontaktsiz to'lov kartalari bilan siz bu haqda endi o'ylashingiz kerak bo'lmaydi. Birgina harakat orqali to'lovni amalga oshiring va vaqtingizni tejang. Humo milliy to'lov tizimi. İpak Yolu Bank'dan online mikroqarz. Tasdiqlash atigi 2 daqiqa vaqtingizni oladi va uning afzalliklari barchaga ma'qul keladi. Miqdori 500 mingdan 30 million so'mgacha. Foiz stavkasi kuniga 0.10%. Muddati 12 oygacha. O'z hayotingizni İpak Yolu Banki bilan yanada osonlashtiring. Yangi xonadonga ega bo'lishni xohlaysiz, ammo mablag' yetmayaptimi? Sanoat qurilish bankining ipoteka kreditlaridan foydalaning. Uyning atigi 15% ni to'lab, unga ega bo'ling. SQB.uz saytida onlayn ariza bering. Xalq banki to'lov shartnoma asosida o'qiydigan barcha kurs talabalari uchun ta'lim krediti taklif etadi. Kredit talaba xotin-qizlar uchun foizsiz, talaba yigitlarga esa yillik 14% stavkada ajratiladi. Kredit bo'yicha asosiy qarz rasmiy o'qish davri tugagandan so'ng 7 yil davomida bo'lib to'lanadi. Turon bankning avtokrediti bilan siz Sparkdan Kia va Volkswagengacha xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot bilan bank rasmiy sayti yoki 1220 qisqa raqam orqali tanishishingiz mumkin.